O'zbekistonda havo harorati 45 daraja ko'rsatyapti. Qishloqda yashaydiganlar uchun bu kutilgan issiq. Farg'ona viloyatining Farg'ona tumanida mevalar g'arq pishdi. Bog'bonlar yeng shimarib, hosilni terib olishga kirishdilar. Qishloqda yaxshi odat bor. Ayollar bir-birlarini bog'iga ko'maklashish uchun boradilar. Inoyat aya Turdaylivani bog'idagi olma, olxo'ri va o'rik pishgan. Shu sababli qo'shni ayollar hasharga chiqdilar. Inoyat ayaning oilasiga tegishli bu bog'. 2 gektar yerda 300 tup olma, 200 tup o'rik, 150 tup olxo'ri ekilgan. Fevral oyidan mana shu bog' mevalarini parvarishi bilan band bo'ladilar. Toki oktyabrgacha. Ayaning aytishicha, shu yerga kelin bo'lib tushibdiki, mevalar mo'l hosil beradi. Men kelganimdan keyin olishgan qiynatdim. Rahmatli shatta oyga, men kelgan kelin bo'lib kelganimda. Ne shatta ish qilganmiz hammamiz. Akakalarimiz bilan. Qadamingiz yoqqan ekan-da. Ha, yaxshi. Qiynatam rahmatli yaxshi odamiz. Hamma yo'da qilganda dehqon edi. Dehqonchilik bilan shug'ullanganmiz. Shundan shaxsiga shu ishlar qilamizdi. Nimalar ekilgan endi dastavval bu yerga? Olmaydi, olmazor edi. Keyin o'riklar bo'ldi. U katta olmalar nima bo'lib ketdi? Keyin o'rniga yana nima bo'ldi? Olma, o'rik, hamma meva bor. Farg'ona tumani Mingdon qishlog'i tog'li hudud bo'lgani uchun bu yerda mevalar boshqa hududlarga nisbatan kechroq pishib yetishadi. Iyul oyida olmalar, gulos asosan o'rik pishadi. Olxo'rilar mevalar pishadi. Daraxt tepasiga chiqib mevalarni qo'qib berish erkaklarning ishi. Ayollar esa pastda etak ushlab, ularni terib oladilar. Qo'qishadi. Kelinlar bilan biz teramiz. Yo'q, atrofdan chapcha hasharchilar keladi. Qilamiz shu ishlarni. Ayni issiq palla. Bog'da ayollar mevalarni terish bilan band. Bu issiqlar ham g'animat. Ertaga sovuq boshlansa, mevalarni quritish qiyin bo'lib qoladi. Shu sababli havo harorati issiq bo'lsa-da, mehnat qilmoqlari kerak. Shu ko'proq mehnat. Mehnatda boshqa qiyinchiligi yo'q, mehnat bilan shu qilas. Hamma yo'qdi. Lekin uni rohati qachon bo'ladi? Rohati pishganda hamma yo'q bo'ladi. Ro'zg'oringiz bikir, qonningiz to'q. Shu ustingiz but. Havo harorati 42 darajani tashkil etadi. Biroq bog'bonlar o'rik, olxo'ri, olma quritadilar. Bu issiq kerak. Mevalar tabiiy issiqda qurisa, uni ta'mi bo'lakcha bo'ladi va foydasi ko'proq. Optimiz yaxshi. Quyoshimiz bor desam. Endi doim mehnatimiz shunaqada o'zimiz quritib, o'zimiz qilib bo'lsa sotadi keyin. O'q, qishloqqa yaqin. Qishda qimmatroq bo'ladi-da. Qishda qimmatroq bo'ladi. Endi o'zimiz yetkizsa yaxshi-da. Kimga sotasizlar? Bu bozorga borishadi, bozorlarda. Yo'qmasa o'zi xaridor keladi, olib ketadi. Kelishi. O'riladi, mevaladi, olmalar olib ketishadi. Mahalla ayollari bir yerga yig'ladilar. Yangiliklar haqida birma-bir suhbatlashadilar. Birlari o'rikni, yana bir ayol olmani, qolgani esa olxo'rini oftobga yoyib chiqadilar. Mana nima uchun qishloqdagilarga issiq havo kerak. Hammalar bu yil hosilimiz yaxshi, mulkul bo'ldi endi. To'rt-besh tunna chiqib qolsa kerak endi. Mehnatga yarashadi endi. Chiqqan hosilga qara. Ha, o'riklarni quritib sotamiz. Qishda olmalarni ham teyin terib, qoqlar qilib, uni ham sotiladi qishda. Shu bozorlarga olib chiqishadi keyin. Kunning ikkinchi yarmida jazirama issiq boshlandi. O'riklar turshakka, olmalar qoqiga, olxo'rilar qurishni boshlaydi. O'zbekistonning issig'i mana shunday mevalarni tabiiy qurishiga xizmat qiladi. Mingdonlik Inoyat aya esa o'z qishlog'idan faxrlanadi. Faxrlanmaymizmi? Qishlog'imiz yaxshi, hamma yog'imiz yetarli bo'lgandan keyin faxrlanasiz-da. Hamma yog'imiz jannat. Hamma meva bor. Meva bor. Hamma yog' yetarli. Mehnatimiz haqqasida shu bolalar uylayapti, o'g'il bolalarni uyladik, qizlar chiqardi. Mashina olishdi bolalar, xudoga shukur. Qaynog'am ham ashatni boshlig'i qaynog'am bo'ladi. Uni qizlarini chiqardi, beshta qizi bor, beshta qiz chiqardi. Qaynog'amga bor. Ha, u qaynog'am u bu joyda, uni ham joyi bor. Ishqilib dadamning ikkita shu o'g'li bor, o'shalar ham ashatda. Ana shunaqa minnoliklar. Mehnatdan qochmaydilar, issiqni kutib yashaydilar. Ular tomonidan quritilgan qoqilar qadoqlanadi. Xorijiy mamlakatlarga
eksport qilinadi. Aytishlaricha O'zbekistonning issiq havosida quritilgan qoqlar xorij bozorida qimmatroqmish.